Assalomu alaykum, aka ukalar. Bugungi manzilimiz, xudo xohlasa, Andijon shahar, Paxtaobod tumaniga olib kelib o'rnatdik. Kimga qiziq bo'lsa, darvozamizni videomizni oxirigacha kuzatib borib qo'yinglar. Xudo xohlasa, o'ta идеальный holatda chiqqan darvozamiz. Sizlarga ma'lumot qilib beramiz. Birinchi darvozamizni sinovga o'rnatdik. Ikkinchisiga ham, xudo xohlasa, заказ oldik. Darvozamizni bo'yi 380, eniga 3 metr bo'ldi. 1 kvadrat metri 950 ming so'm qilib beryapmiz. Стойка lari 10 ga 5 швеллер bo'lgan, лист larimiz ikkilik, ikki qavatli bo'lgan. Holatini ko'rib turibsizlar, краска larimiz ham o'ta идеальный holatda chiqqan. Нержавейка larni yopishtirib berganmiz, haytek hisoblar qo'yib berganmiz. Замок lari har doimgidek zubur замок. Ochilib yopilishlari mana behichorlar. Xudo xohlasa, чёткий bo'ldi darvozamiz. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar, aka ukalar. Darvozamiz ikki arkali darvoza, ot eshigi o'rtada bo'ldi. Eshigimiz, darvozamizni eni kichkina bo'lgani uchun o'rtaga qo'yib berdik. Agar eni kattaroq bo'ladigan bo'lsa, chekiga qo'yib bersak ham bo'laveradi. O'rtalari центр замок, har doimgidek tepalariga chiroyli qilib naqshlarda o'yib berganmiz. Lazerdan taglari ham 10lik швеллер bo'lgan. O'rtalari har doimgidek центр замок. Ochilishlari, darvozamiz точный уровень ga o'rnashtirilgan holati mana. Ko'pchilik darvozani уровень ga qanday qo'yasan, ozgina devordan qochib qoladigan bo'lsa, уровень ga qo'ymading deb shunaqa deyishadi. Buni ustalar biladi mana. Bu taraf, bu tepasi tekkan, past ochiq qolgan. Ozgina devorda bor, lekin biz darvozamiz точный o'rnashgan. Sababi darvozamiz ochilib ham ketmayapti, yopilib ham ketmayapti. Qanday ochgan bo'lsam, ana shu joyda turibdi. Menga ochiladigan qilib bering desangiz, tepasini ozgina qaytarib qo'yamiz, 1 santimetr уровень dan qochirib qo'yamiz, darvoza ochilib ketadigan bo'ladi. Agar menga avtomatik yopiladigan bo'lsin desangiz, tepasini 2 santimetr oldiga chiqarib qo'yamiz, avtomatik o'zi yopiladigan bo'ladi. Obunachilar, xudo xohlasa, kimga darvozaga pult qo'yish kerak bo'lsa, pult qo'yish xizmatlari ham bor. Darvozamizni avtomatika qilib, pult qo'yib, ochib yopib beradigan qilinaveradi. Darvozamiz eng tepasi 60 santimetr ochilmaydi, промот bo'lgan. Eshigimiz 75 santimetr ochiladi. Ochilish holatlari o'ta идеальный holatda bo'ldi. Uyimizga juda chiroyli yarashdi. Bu darvozamizni 11 millionga olib kelib o'rnatdik. Xudo xohlasa, mana birinchisini olib kelib o'rnat, aka ukalarni uyi ekan, ko'raylik deyishdi. Mana ishimizni ko'rishdi, baho berishdi. Xudo xohlasa, ikkinchisini ham olib kelib, tez kunlarda o'rnatib berib kelamiz. Ozgina sarmoya.